assalomu alaykum hurmatli shogirdlar burchaklar masofalar mavzusi bo'yicha masalalarimizni ishlashni boshlaymiz demak birinchi masala qo'shni burchaklardan biri ikkinchisidan o'n olti gradusga katta shu qo'shni burchaklarni toping demak qo'shni burchaklar tarifiga ko'ra mana bu alfa va betta hozir o'zaro qo'shni burchaklar kattarog'ini qiymatini kichkinasi plyus o'n olti gradus deb yozib olsak agar qo'shni burchaklar yig'indisi bir yuz sakson gradusga teng ekanligidan bettaning o'rniga alfa plyus o'n olti gradusni olib kelib qo'yadigan bo'lsak mana bu tenglik hosil bo'ladi va alfa burchakni topishimiz mumkin bo'ladi alfa plyus betta yig'indi bir yuz sakson gradusga teng ekanligidan alfani qiymati bizda bor demak beta burchakni ham topishimiz mumkin bo'ladi alfa burchagimiz 82, beta burchagimiz esa 98 gradusga teng demak misolni yechimi d javobga mos kelar ekan navbatdagi ikkinchi misolni ko'ramiz ikkita to'g'ri chiziqning kesishidan hosil bo'lgan uchta burchakning yig'indisi 315 gradusga teng shu burchaklardan kichigini toping degan shart berildi ikkita to'g'ri chiziqning kesishidan hosil bo'lgan burchaklarni belgilab olamiz dastlab mana bu ikkalasini alfa alfa dedik vertikal burchak bo'lganligi uchun mana bu ikkalasini betta betta dedik vertikal burchak bo'lganligi uchun uchta burchakni yozib olamiz betta alfa va betta yig'indisi shartga ko'ra uch yuz o'n besh gradus alfa va betta qo'shni burchak bo'lganligi uchun qiymati bir yuz sakson gradusga teng bo'ladi mana o'rniga olib borib qo'yioaing betta burchakni qiymatini hisoblash mumkin alfa plyus betta bir yuz sakson ekanligidan beta bir yuz o'ttiz besh gradus ekanligidan alfa burchakning qiymati qirq besh gradus ekanligi kelib chiqadi demak misolni yechimi b javobga mos kelar ekan ke. navbatdagi misolimiz 6 masala bo'ladi ikkita to'g'ri chiziqning kesishidan hosil bo'lgan qo'shni burchaklar beshu yetti nisbatda bo'lsa shu burchaklarni toping ikkita to'g'ri chiziqning kesishidan hosil bo'ladigan burchaklar mana beshu yetti nisbatda bittasini 5 x ikkinchisini 7 x deb belgilaymiz ko'rinib turibdi ikkalasi qo'shni burchak ekanligidan yig'indisi bir yuz sakson gradus bu yerdan ksning o'n besh gradusga tengligini topish mumkin burchaklardan biri besh x ni o'rniga o'n besh gradusni qo'ysak demak yetmish besh gradus yetti x kni o'rniga o'n besh gradusni qo'ysak demak bir yuz besh gradus burchaklarimiz yetmish besh va bir yuz besh gradusga teng bo'lar ekan navbatdagi o'ninchi masalani qaraymiz qo'shni burchaklardan biri ikkinchisidan to'rt marta kichik bo'lsa shu burchaklardan kattasini toping degan shart berilibdi demak qo'shni burchaklarni tasvirlaymiz biri ikkinchisidan to'rt marta kichkina demak kattasini agar to'rt x desak kichkinasi undan to'rt marta kichkina x bo'ladi yana yuqoridagi fikrdan foydalanamiz qo'shni burchak ekanligidan yig'indisi bir yuz sakson gradus bu yerdan x ni topib olish mumkin chizmadan ko'rinib turibdi bu yerdagi kattaroq bo'lgan burchak to'rt x agar ximiz o'ttiz olti gradusga teng bo'lsa to'rtga ko'paytiramiz demak masalani yechimi bir yuz qirq to'rt gradus degan javob to'g'ri bo'ladi o'n birinchi masalani qaraymiz soatning minut milli to'qqiz minutda necha gradusga buriladi demak hammamiz e, kundalik turmushda foydalaniladigan soatni tasavvur qilamiz demak bir soatimiz oltmish minutdan iborat mana bu shtrixchalar tayoqchalarning har biri bir minutni ifodalaydi endi mana bu burchak yoyiq burchak bo'lganligi uchun va yana mana bu burchak ham yoyiq burchak bo'lganligi uchun har biri bir gradusga teng bo'ladi va bir aylanamiz 360 gradusni ifodalar ekan agar 60 minutimiz 360 gradusga mos kelsa demak 1 minutimiz 6 gradusni ifodalar ekan agar minut mili 9 minutga burilayotgan bo'lsa va har bir minut 6 gradusga teng bo'lsa demak 9 minutimiz 9 kara olti ellik gradusni ifodalar ekan misolning yechimi 54 gradus bo'ladi navbatdagi ishlaydigan masalamiz 17 masala a va b nuqtalari orasidagi masofa 500 metrga b va C nuqtalari orasidagi masofa esa 300 metrga teng bo'lsa a va s nuqtalar orasidagi masofa qanchaga teng bu yerda masala shartiga e'tibor qilasizlar shartga ko'ra a b va b s kesmalar masofalar o'zaro qanday holatda ekanligi aytilmagan shu sabab a s ning uzunligini aniqlab bo'lmaydi degan javob to'g'ri bo'ladi nimaga aniqlab bo'lmasligini hozir chizmada ko'rib o'tamiz birinchi ikkinchi va uchinchi chizmaga e'tibor qilasizlar agar a b bilan b, b ning holati mana bunaqangi holatda bo'lsa demak a s kesmaning uzunligi besh yuz plyus uch yuz sakkiz yuz bo'lishi kerak agar a b va b, b s kesmalar mana bunaqangi holatda joylashadigan bo'lsa o'zaro burchak tashkil qilib asning uzunligi endi yana boshqacharoq bo'ladi agar a b va b s o'zaro 90 gradus burchak tashkil qilib mana bunaqangi holatda joylashsa a s ning uzunligi yana boshqacharoq bo'ladi demak a s kesmaning uzunligi a b va b s ning qanday burchak ostida joylashishiga bog'liq bo'lar ekan umumiy holatda as kesmaning uzunligini aniqlab bo'lmaydi degan javob to'g'ri bo'ladi navbatdagi 21 masalani qaraymiz a b va s d to'g'ri chiziqlar o nuqtada kesishadi a o d va s o b burchaklar yig'indisi 230 gradusga teng a o s burchakni toping chizmaga e'tibor qilasizlar mana bu a b chiziq bilan s chiziq o nuqtada mana kesishdi demak mana bu ikkala burchagimiz vertikal ekanligidan alfa alfa ular teng mana bu ikkalasi ham betta betta ular bir biriga demak teng a o d va s o b mana bu ikkala burchakning yig'indisi shartga ko'ra 230 gradus demak bu yerdan alfaning bir yuz gradusga tengligi hosil bo'ladi alfa va beta ikkalasi o'zaro qo'shni burchak ekanligidan yig'indisi 180 yuz sakson alfaning bir gradusga teng ekanligidan bettaning oltmish besh gradus ekanligi hosil bo'ladi demak misolning yechimi s javob bo'lar ekan navbatdagi yigirma to'rtinchi masalani qaraymiz berilgan burchak va unga qo'shni bo'lgan ikkita burchaklar yig'indisi o'n to'qqiz pi taqsim o'n oltiga teng berilgan burchakning kattaligini toping demak ikkita to'g'ri chiziqning kesishidan hosil bo'ladigan burchaklarni belgilab oldik ikkalasi vertikal burchak bo'lganligi uchun betta betta mana bu ikkalasi alfa alfa uchta burchak demak masalan betta alfa va betta mana yig'indisi o'n to'qqiz pi taqsim o'n oltiga teng alfa va betta qo'shni burchak ekanligidan 180 gradus qiymati pi ga teng mana, mana bu yerdan betta burchakni topib olish mumkin alfa va betta o'zaro qo'shni burchak ekanligidan bettani joyiga mana bu qiymatni olib borib qo'ysak alfa burchakning kattaligi hosil bo'ladi demak berilgan burchak alfa edi demak misolning 13 o'n uch pi taqsim o'n olti bo'lar ekan mavzu bo'yicha navbatdagi o'ttizinchi masalani qaraymiz o'tkir burchakning sinusi uch taqsim beshga teng shu burchakka qo'shni burchakning kosinusini toping degan shart berildi demak ikkita to'g'ri chiziqning kesishidan hosil bo'lgan alfa va betta burchaklarni qaraymiz ikkalasi o'zaroq qo'shni qo'shni burchaklar ekanligidan yig'indisi bir yuz sakson gradus ya'ni pi ga teng bu yerdan alfani topib olish mumkin shartga ko'ra sinus alfaning qiymati uch taqsim besh agar alfa o'tkir burchak bo'lsa ikkalasining yig'indisi bir yuz sakson gradus ekanligidan betta burchakning o'tmas ekanligi kelib chiqadi ya'ni to'qson va bir yuz sakson gradus oralig'ida sinus alfadagi alfaning o'rniga pi minus bettani olib kelib qo'ysak sinus betta hosil bo'ladi trigonometrik aynanyatlardan foydalanib kosinus bettani ildiz ostida bir minus sinus kvadrat betta deymiz betta o'tmas burchak ikkinchi chorakda joylashganligidan kosinusning qiymatlari manfiy bo'lishi kerak demak sinus bettani qiymati bizda bor hisoblashlar bajaramiz minus to'rt taqsim besh degan javob to'g'ri bo'lar ekan shuning bilan ushbu mavzuga atalgan masalalarni bajarishni tugatamiz qolgan masalalarni mustaqil ravishda işte yechib bajarib chiqasizlar xato va kamchiliklarini yana bartaraf qilishga harakat qilamiz